Akalar, вообще dodda narx kelibdi, Gentra kelib qoldi. Bozordan 100% bunaqa mashinani bu narxga topolmaysizlar. Chevrolet Gentra, 2023-yil, 3-pozitsiya, без люк varianti. Mashinamizni пробег i 38 ming kilometr yurgan, краска lar top toza, hech qanaqa texnik ishi yo'q, ko'rishinglar mumkin. Kuzovlari ham ideal holatda bo'lib turibdi, qirilib, chizilib ketmagan. Hozir man sizlarga bitta salonlarni ko'rsataman. To'rtta yaxshi yumshoq balonlari bor, тонировка rashinalari bor. Hozir salonlarni ko'rsataman. Akalar, mashinamizni salonlari laminatsiyalar qilib qo'yilgan, ko'rishinglar mumkin, ideal holatda bo'lib turibdi. Bu yoqda сиденья lari yengidek bo'lib turibdi, торпедка lari матовый holatda bo'lib turibdi. Mashinamizda bitta yaxshi rul qo'yib qo'yilgan, bu yoqda video registratorlari bor, faqat pulti yo'q ekan. Akalar, o'zinglar bitta olib pult qo'yib olasizlar. Bu yoqda orqa обшивка larni ko'rishinglar mumkin, bu yoqda сиденья lari, akalar, zo'r holatda. Xullas, mashinani состояние si 100% aytolmayman ideal deb. Bozorda bu narxda topish juda yam qiyin. Egalar bilan gaplashib, pastda nomerlar qoldiramiz, bemalol telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi. Biz bu mashinamizni sizlarga tekis 12 ming dollarga berib yuboramiz.